demokratik islohotlarni chuqurlashtirish va mamlakatimizni modernizatsiya qilishda parlamentning rolini yanada kuchaytirish, davlat boshqaruvi va davlat xizmatining tashkiliy huquqiy asoslarini rivojlantirish, davlatning iqtisodiyotini tartibga solish borasidagi funksiyalarni qisqartirish, yagona oyna tamoyili bo'yicha davlat xizmatlarini ko'rsatish tizimini keng joriy etish, jamoatchilik nazorati mexanizmlarini amalda tatbiq etish va fuqarolik jamiyati institutlari hamda ommaviy axborot vositalari rolini kuchaytirish yo'lida davlat va jamiyat qurilishini takomillashtirish.